Qadrli do'stlar, Elon Musk hurmati uchun Tesla Gamer kanaliga o'tib hammamiz kelinglar obuna bo'lamiz, videolariga like bosib chiqamiz va mendan salom aytamiz. Ссылка описание da. Eh, qani endi o'sha mashhur youtuberlar qishlog'i, yana qancha yurishim kerak? Barcha obunachilarga salom, qolganlar esa mening ismim Derpn va men ham youtuberman va meni youtuberlar qishlog'iga taklif qilishgani yo'q. O'zim shunchaki surbetlarcha kelyapman. Aytishlaricha, bu yerda Kompot, Dan, Uzb va yana bir nechta youtuberlar yashashar ekan. Yana Alviz, xullas, judayam ko'p youtuberlar va nihoyat yetib keldim. Ha, do'stlar, hozir bu yerlarda judayam havo yaxshi, salqingina. Ha, do'stlar, bu yerda avtobus kutamiz, yaxshi, qiziq. Birorta ham youtuber hozircha ko'rinmayapti umuman. Bu yana qanaqadir bino bor ekan. Kelinglar, ichkarilarini ko'ramiz. Yaxshisi merdan birdaniga ruxsat so'raganimiz ma'qul bo'ladi, chunki o'zimizdan o'zimiz kelib yasholmaymiz. Yaxshisi biroz ko'rib chiqamiz. Bu yerda axlatxona, ba'zi bir, okey, bo'ldi. Hech kimni bugun haqorat qilmayman. Hozirroq merni oldiga kelishim kerak, lekin kelinglar, bu tomonlarni ham ko'ramiz, chunki men bu yerda birinchi martaman. Faqat videolarda ko'rganman va men ham bu yerga, mana, ko'rib turganingizdek, yetib keldim. Xo'sh. Hozir ichkariga kiramiz va so'raymiz. Ko'p emas, kam emas, 4000 ta obunachim bor, qabul qilishsa kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum, nima xizmat? Men ham youtuberman va shu yerda yashamoqchi edim. Yo'q, e? Aha, hozir ham videoga olyapman. O, obunachilaringizga salom. Xo'sh, merga salom berib qo'yinglar kommentariyda. Ha, istagingizcha yashayvering. Xo'p, rahmat kattakon. Ajoyib, do'stlar, ajoyib. Meni shunchaki ma'qullashdi. O, bu kim bo'ldi? Житель lar o'zi g'alati bo'lishardi. Ularni o'zlari boshlari bilan muammolari bor va biz mana bu ajoyib qishloqda endi yashaymiz. Menda pulim judayam kam, do'stlar, va menda mana bunaqangi qilich bor. Xavotir olmanglar, hech kim bilan jang qilmoqchi emasman, hech kimni yaralamayman, urmayman. Shunchaki o'zimni himoya qilishga, kim biladi, bu yerda balki youtuberlar aslida yomondir, xuddi menga o'xshab. Shuning uchun himoyalanamiz. O, do'stlar, bu do'kon ekan, ajoyib. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Ha, do'stlar, zo'r, zo'r, gap yo'q. Lekin qayoqqa yashasam ekan? Menda bir tiyin ham yo'q. O, do'stlar, g'orlar. Buni qaranglar. G'or yonimga yonginamizda. Bu ajoyib. Bu yerda ko'mir ham bor hatto. Bilasizlarmi, yomon emas. Bu yerdachi, bu yerda ham g'or bor. Стоп, bu nima? Стоп, do'stlar. Olmos shunchalik kichkina g'orda. Agar ana u yerda topsak ham tushunardim, lekin bu yerda, стоп, bu prank emasmi? Qani, do'stlar, mana buni ustiga qo'yib ko'raylikchi. Menimcha, hozir portlab ketsa kerak. Ha, do'stlar. Na portladi, na birov paydo bo'ldi, do'stlar. Menimcha, buni hoziroq biz olishimiz kerak va menga кирка kerak bo'ladi. Hozirroq u yerga daraxt uchun borib kelaman. Ustini yopib qo'yganim ham bir tomonda yaxshi bo'ldi, hech kim topa olmaydi. Lekin shu vaqtgacha topishmagan, bundan keyin ham topisha olmasdi. Ha, do'stlar, menga nasib etgan ekan. Bu olmos ajoyib bo'ldi. Bu olmosga endi ovqat va bir haftalik biror joyda tunab qolsam bo'ladi. Agar bu yerda albatta mehmonxona bo'lsa, balki uy ham sotib olishim mumkin bo'lar, chunki bu bor yo'g'i 13-qishloq, unchalik ham uzoq emas, narxlar ham arzon bo'lsa kerak. Xo'sh, agar 66-qishloqda bo'lganimda, jin ursin, u yerda bir ikkita uchta olmos olishardi, chunki u yer judayam uzoq markazdan. Markazdan qancha uzoq bo'lsa, shunchalik qimmat bo'ladi. Bu yer uncha ham uzoq emas, aytgandek, raqamiga qarasangiz ham bilish mumkin. 13, ha, bir ham emas, ikki ham emas, 13, ajoyib. Xo'sh, do'stlar, bizda hozir верстак va sakkizta doska bor. Bulardan biz hozir кирка yasaymiz. Birinchi yog'ochli, keyin toshdan va keyingi g'orga tushamanda, ikkinchisiga, ana u yerga o'zimga temir qidira boshlayman кирка yasashimiz uchun. Chunki kim bilmasa, кирка ni faqatgina temirlisi bilan olmosni olish mumkin. Mana, menda yog'ochli кирка bor va bu yerni yaxshi sindirmay qo'ya qolay, chunki bu yerda kirib chiqib yuribmiz. Mana bu yerdan sindiraman. Bu yerda ko'mir ham bor, omadim keldi desak ham bo'ladi. Yaxshi, do'stlar, uchtasi yetadi hozircha va menda ikkita yog'och ham ortib qoldi. Shu yerdan кирка yasab olamiz hozir. Va mana, do'stlar, bizda endi ham toshli, ham yog'ochli кирка bor. Ajoyib, do'stlar. Hozir bu yerdan temir topsak, undan ham zo'r bo'ladi. Birinchi navbatga ko'mirni olib olaman, chunki ichkariga tushib ketsam, ya'ni qanday yiqilib tushmayman, shunchaki chuqurga kirsam, topish uchun temir. Menga yorug'lik kerak bo'ladi. Ja unchalik yorug'lik emas. Endi qorong'idan biroz qo'rqaman. Shuning uchun ham menga kerak bo'ladi mash'alalar. Hammasini olamiz. O, ajoyib, do'stlar, ko'mirlar, buni qaranglar. 13 ta ko'mir bo'ldi. Yana biroz bizga tosh ham kerak bo'ladi. 13 ta ko'mir menimcha yetsa kerak. 13-qishloq va 13 ta ko'mir. He. Va yana menda 3 ta doska va 10 000 so'm. Ajoyib. Ularni qo'shsak 13. 13-qishloq. Menga hozirdan yog'i boryapti, chunki bu yerda olmos topdik. Shunchalik baland. Do'stlar, biroz adashib qoldim. Lekin mana bu руда lar yaxshiyamki yonib turadi. Mana bu hozir temir bizda 12 ta temir topdim. Lekin birozgina adashib qoldim. Yorug'likni ishlatishga umuman hojat yo'q, chunki руда lar yonib turishibdi. Menga hammasi yaxshi ko'rinyapti. Ja unchalik qo'rqinchli ham emas ekan. G'orlar ajoyib ekan. Mana bu yerda ko'mir, adashmasam, mana shu yerdan chiqish bo'lishi kerak. Ja bo'lmasa menda ortiqcha. O, topildi, do'stlar. Ajoyib, ajoyib. Endigina кирка mni tashlab, yog'ochlarni olib, mashala yasamoqchi edim. Sekin-sekin hayajondan sirpanib tushyapman. Hoppa, bo'ldi. Ana endi ikkinchi g'orga o'tamiz va o'zimizga pechka yasaymiz. Pechkadan keyin esa albatta temir. Ajoyib. Hoppa, yaxshi. Bu yoqqa qo'yamiz. O, ana endi 13 ta ko'mir va 16 ta temir. Endi esa mana buni olaylikchi, do'stlar. Oh, olmoscha, ajoyib. Kelinglar, endi balki bu yerda yana bordir. Tekshirib ko'rishimiz kerak pastni. Menimcha yo'q. Agar bo'lsa ham, agar orqa tomonda bo'lsa, hozir sindirganimizda topamiz, do'stlar, lekin omadimiz keldi. To'g'rimi? Menimcha, omadimiz keldi. Kommentariyada yozib qoldirishinglar mumkin. Sizlarni ham mana shunday omadingiz kelgan va biror nima topib olgan voqeangizni menga juda ham qiziq bo'ladi o'qib chiqish. Xo'sh, do'stlar, hozircha kun botgani yo'q. Qishloqda esa odamlar kam, hamma dam olib yotibdi. Buni qaranglar, u yerda bekat, hech kim yo'q. Bugun dam olish kuni chunki. Yaxshi. Qiziq, do'stlar, qiziq. Mana bunday qilib yopib qo'yamiz. Har ehtimolga qarshi menga bir narsa qiziqki, nega birorta ham youtuber ko'rinmayapti? Men umuman tushunmayapman. Yoki ular mana bu yerda turib avtobus kutib ketib qolishdimikin, a? Men kelgan vaqtim. Afsus, afsus. Mayli, yomon niyat qilmaymiz. Menimcha, ular ham dam olib yotgan bo'lsa kerak. Xo'sh. O, tayyor bo'libdi, ajoyib, do'stlar, ajoyib. Ana endi biz o'zimizga кирка tayyorlaymiz. Mana to'rtta yog'och. Ana endi, xo'sh, oppa. Ana endi temir кирка miz ham bor. Bizda 3 ta кирка bor. O, yaxshi, yaxshi, zo'r bo'ldi. Mana olmos, do'stlar. Endi buni hozir do'konga olib borib, pulga almashtirishimiz mumkin. Keyin esa ovqat yoki boshpana olishim mumkin. Lekin qayerda almashtirsam bo'larkin bu do'kondan tashqari? Chunki menga u yerdagi житель biroz yoqmadi-da, do'stlar. G'alati, qandaydir g'alati. Men seni topaman, shoshmay tur. Aha, ko'ramiz. Jo'na bu yerdan. Heh, Bular gaplashib turishibdi, lekin gaplari hadeb tugamasi kerak. Uzr, janob. Nima? Men mana bu olmosni almashtirmoqchi edim. Pulga almashtirib bera olasizmi? Ha, albatta almashtirib beraman, lekin faqat hozir emas. Lekin okey, qachon kelay? Kechroq keling. Xo'p, mayli, unda keta qolaman. Aha, biz bu yerda bir muammo hal qilyapmiz. Bo'pti, omad. Hoy, bu olmosni qayerdan olding? Topib oldim. Qayerdan? G'ordan topdim. Qayerdan topardim? U meniki, men qoldirgandim. Nima, qayerda qoldirganding? G'orda, ichkarida, eng pastda. Ha, do'stlar, bizni qanday omadimiz kelganini bilmaydi ham. Buni men pastga tushib topganim yo'q. Qanday topganim ham seni ishing emas. Agar seniki bo'lsa, isboting bormi, a? Ha, isbot. Bu baribir meniki bo'ladi, ko'rasan. Aha, ko'rasan, ko'rasan. Jo'narsan, житель. Bunga nima qilgan o'zi, tuhmat qilishini-chi? Tuhmat ham emas, bizni mulkimizni o'zlashtirib olmoqchi. Menikimish. Ha. Yo'q, men unaqangi лох lardan emasman. Berib qo'yadigan o'zimni haqqimni ko'rasan hali. Yaqinlashsinchi olmosimga. Lekin baribir kech kelganda pulga almashtirib yuboramiz. Xo'sh, yoki rostdan ham yo'q, do'stlar, bu yerda qoldirgan bo'lishi mumkin, chunki u eng pastdan olding dedi. Ha, yopishmadi, do'stlar, yopishmadi. Bilasizlarmi, do'stlar, kelinglar, bu yerlarni tozalaymiz va eng boshida shu yerda qolamiz. Olmosni esa biror biznesga tikamiz. Nima deysizlar? Men hozircha olmosni almashtirmay turaman. Sizlar kommentariyada yozib qoldiringlar. Biznesga tikaymi yoki o'zimga uymi, boshpanami yoki bilmasam biron joyga ishga o'tishga sarflaymi, nima deysizlar? Shuni kommentariyada yozib qoldiringlar. Menga juda ham qiziq bo'ladi fikringizni bilish. Mana shunday maslahatlashib ish qilsak, albatta zo'r bo'ladi va bu qishloqda biz ham o'z o'rnimizga ega bo'lamiz. Bizni har birimizni eslashadi bu yerda. Mana bu yerni olib tashlaman yaxshisi. Kirib chiqishga noqulay bo'ladi. E'tibor bermanglar bu yerda birinchi, ikkinchi kunga, chunki yana qachon video chiqishini bilmayman. Sizlar esa kommentariyada yozib qoldiringlar. Ungacha video kelasi safar chiqquncha shu yerda yashab turaman men. Axir bilishim kerak-ku fikringizni. Mana bularni hammasini sindiramiz. Ajoyib zo'r bo'ldi. Mana bularni ham olamiz. Ana endi kirib chiqish oson bo'ldi va mana bu yerlarni ham kelinglar almashtirib qo'yamiz. Toshni o'rniga boshqacha toshni qo'yamiz. Mana bunaqasini. Булыжник ni. Bo'ldi, zo'r bo'ldi endi. Стоп. Noto'g'ri qo'yib yubordim bu yerlarga. Bunga bir qaranglar, pol ajoyib bo'ldi. Endi devorlar ham shunday bo'lsa yaxshi bo'ladi, lekin bu yerda yashashga qolmayapti. O, do'stlar, bu yerda qaranglar, qurollar yasash mumkin ekan. Ha, ajoyib, lekin qurollar uchun menga ko'p narsalar kerak bo'ladi. Menda esa uncha narsa yo'q. Hozircha kelinglar, o'zimizga eshik yasaymiz va menga daraxt kerak. Daraxtni qayerdan olsam ekan? Daraxtni bilaman qayerdan olishni, do'stlar, aqldan ozganim yo'q, lekin qaysi rangda? Mana bunaqangi qorasidanmi yoki oq daraxtdanmi, oddiy daraxtdanmi? Kelinglar, biroz mana bunaqangi daraxtdan olamiz. Keyin esa menimcha oddiy daraxtdan qilganim yaxshi, lekin bunisidan ham olib qo'yish kerak. O'zimizga nima desam ekan, tayoqlarni yasashga. Ungacha shundoq oddiy daraxtdan yasab turaman, ya'ni eshikni. Bu qora daraxtlarni esa boshqa narsalarga ishlataman, chunki qoralar yaxshiroq ishlaydi oq daraxtdan ko'ra, ya'ni oqlardan ko'ra. Ha, tushungan tushundi. Xo'sh, do'stlar. Birinchi navbatda eshik qurishimiz kerak, chunki tun bo'lganda mana bu ikkinchi g'ordan qo'shnilarimiz chiqib kelishi mumkin. Qo'shnilarimiz esa xudo biladi kimligini, balki zombilar, skeletlar, o'rgimchaklar. Menga esa bunaqangi qo'shnilarni tashrifi umuman kerak emas. Bu yerda bayram qilib. Xo'sh. Qani endi bizga do'stlar, qora eshikni ishlatmaymiz. Sandiq olamiz. Mana shunday bo'ldi qora sandiqlar. Ajoyib. Buni ichiga mana bu endi menda turib qolsin qilich. Bular bu yoqqa, temir ham, olmos ham, yer, булыжник, кирка kerak bo'ladi. Menga yana biroz ishim bor. Ovqat bu yoqqa bo'ldi. Olmosni ham olib oldik. Hech kim o'g'irlab keta olmaydi. Ayniqsa boyagi житель, chunki sizlarni fikringizni o'qigunimcha olib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun ham ko'p pulni qishloqda saqlash umuman xavfsiz emas. Hozir esa oddiy daraxtni chopamiz. Ana mana shunisini to'g'ri boryapman ko'rganingizdek. Mana yaxshi, ajoyib bo'ldi. Ikkinchisi, endi uchinchisi. Xo'sh, ajoyib. To'rtinchisini ham olishimiz kerak bo'ladi hozir. Mana 4 va 5. A, do'stlar, bolta yasasam bo'lar ekan. Axir temir ham bor, tosh ham, mayli, boshqa safar yasab olaman. Lekin temirlarni ishlatmay turaman, chunki boshqa biror nimaga sarflashimiz mumkin. Yana kim biladi shaxtaga qachon tushaman, ya'ni boshqa руда larni topish uchun. Shuning uchun ham hozircha tejab turamiz. Yana balki meni bu yerdan umuman haydab yuborishar. Shuning uchun ham bilmadim nima qilishni, kelinglar. Shu yerga kirib olamiz kichkinagina g'orchamizga. Bu bizning uychamiz. Hozircha birinchi vaqtga mana o do'stlar, qaniydi mana shu blokni olib bo'lsa, bu yerdagi eng boylardan biriga aylanardik. Mana bo'ldi. Bizda endi eshik bor. Eshikni ochib yopamiz. Qolgan ikkita eshikni esa olib qo'yamiz. Balki birovga berib yuborarmiz, kerak bo'lib qolsa kimgadir. Ungacha esa sizlar bilan men Darpin bo'ldim. YouTuberlar qishlog'ida edim va xayr. Videoni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Albatta maslahatlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar va kichkina Femin rasmini bosib Telegram kanalimga o'tib obuna bo'linglar. Tomosha uchun hammaga rahmat va kelasi safar ko'rishguncha. Хулиган, волосы, они мертвы на рукаве.